qızlar ichidan faqat 12 ta eng bardoshli, omadli va o'ziga ishongan qizlargina saralab olindi. Lekin ularning faqat bittasi O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi safida ishlash huquqini qo'lga kiritishi mumkin. Buni eng shov-shuvli reality shouning yangi mavsumida bilib olamiz. Askar qizlar 3-chi mavsum. Trekni tark etadigan harbiy xizmatchilar bir qadam oldiga chiqsin. Sheriklar bilan xayrlashamiz. Vaqt ketdi. Faqatgina jamoani oldiga tortishimiz maqsadida uni chiqarishga qaror qilib, jamoadan chiqazdik. Biz komandadan slabiy odamni chiqarish kerak degan narsani o'ylaganimiz uchun bizda slabiy maftuna bo'lgan uchun chiqardik, iloji yo'q. To'g'ri, endi piar uchun bo'lgan bollar bo'lgan bo'lsa bordir, lekin men buni bilmayman kimligini, kimni nazarda tutganini ham bilmadim maftunani piar uchun degani. Menga umuman yoqmagan qizlar Gulnoza, Bonu, Maloqat. Yana kim? Shu uchalasi. Endi bilmadim biz komandada kim piar uchunligini. Menga, например, birontasi kelib, men piar uchun, Instagramda podpishka ko'paytirish uchun yoki znamenitiy bo'lishim uchun keldim deb aytmagan. Biz komandadagilar, biz boshidan beri ko'ryapmiz kimni kuchi nimaga yetayotganini. Lekin Maftuna o'z finalga o'tganda ham men bilaman, fizikski bugungi zadaniyani ham выполнять qila olmasdi. Menga tanlov berganda shu askar qizlarda finalga 4 ta qiz chiqarardim. Adolat, Maftuna opa, Jumagul va Dinani turusini men finalga chiqargan bo'lardim. Agar meni qo'limda bo'lganda rostdan, lekin Maftuna o'rniga Dinani chiqarib yuborgan bo'lardim. Odinani, Odinani. Chunki qanday desam, Maftunada harakat bor. Harakat bor, o'shanisiga bajaradi. Odina esa nima dedi? Prosta harakat, prosta. Qandaydir menga oddiy tuyuldi. O'sha uchun. Fikslan. Roslan. Erkin. Mana keyingi shartimiz estafeta hisoblanadi. Ya'ni mashqda shartini eslatib o'taman. Birinchi harbiy xizmatchi mana bu yerda turib umum himoya vositalarini kiyadi. Kiygandan so'ng to'liq kiyish kerak. Kamchiliklaringizni aytib turaman, to'g'rilaysiz. Undan so'ng qurolni taqib 400 metr aylanamiz. 400 metr yuguramiz. Undan keyin ikkita harbiy xizmatchi yuklarni ko'taradi-da, yana 400-300 metr harakatlanadi. Aylanib kelib, balonni oldida to'xtaydi. Yuklarni qo'yadi. Bu yerda keyingi harbiy xizmatchi balonni tikkalaydi hamda aylantirib yumratib keladi. Shundan so'ng finishga kelib, balon chiziqdan o'tgandan keyin qurolni sochish kerak. Noto'liq qismlarga ajratish kerak. Shart tushunarlimi? Xuddi komandirlar saflantirib bizga mashg'ulot haqida tushuncha berildi. Birinchi ishtirokchi dedi, ustiga dedi o'sha oziqaviy nima qandaydir bir amjon kiyib dedi. 400 metr yuguradi dedi. Ikkita ishtirokchi dedi, yuk qutisini, sandiqmi nimadir esimda, korobkami nimadir dedi, esimda yo'q. O'shani ko'taradi dedi. Qancha 300 metrmi, 200 metrmi, 100 metrmi esimda yo'q, yuguradi dedi. 4-chi ishtirokchi esa dedi, balonni dumalatib qurol sochadi dedi. O'shanday saflantirib tushuntirdi bizga. Mashg'ulotga kirishildi. Bro, Roslan. Mashqni bajarish davomida xavfsizlik qoidalariga qat'iy rioya qilishni buyuraman. Erkin. Sizlarga
2 dakika var, tayyorgarlik ko'rish uchun. Marhamat. Bizde bizga estafetani qanday olib borilishi tushuntirildi ve bitta joyda norozi bo'ldim. Avtomatni ilib bog'ichini yechib ilib ketish kerak deb tushuntirdi-yu. Lekin yana bitta variant, shunday qo'lda ko'tarib ketaversa ham bo'ladi agar yecha olmasalaring deb tushuntirmadi. Bizda avtomat bizni juda ham qattiq ekan remishoga. Biz boshida guruhlar to'plandik, hammamiz bir oiladek bo'ldik va ikkita guruhga ajratilgan paytimizda 1-2 ga sanab ikkita guruhga ajratildik. Biz o'zimizdan o'zimiz tanlab olmadik. Shu paytda 1-2 ga sanadik, birlar oldiga chiqdi, ikkilar orqada qoldik. Keyin qaradim, ular jismoniy tarafdan kuchli, qizlar baquvvat, bo'ylari baland. Men ko'rdim, o'zimizga qarasam, arvo. Как дордан қочган қизларга ўхшайди. Ҳаммамиз арво-арво. Мен қўрқдим, что бу улар биздан кучли. Диққат. Мас бажаришга.
anu kuralını, ipini yelkege iladigan ipini yeç olmaganligi sababli yarımada 100 metreden kelgan xullas qolib ketdi va uni ruhiyati tushib umma yugurgisi ham kelmadimi bilmadim. Malohat ketdi deb o'ylayman. Chunki oson narsa emas, u narsani o'zim ham taqib his qilib ko'rganman. Ayniqsa protivagaz juda qiyin narsa. Uni ichida o'zi harakatlanish bir nima? O'sha malohat nima? Eng qiyini malohatga tushdi deb o'ylayman. O'yladimki, biz xato o'ylagan ekanmiz. Naborot birinchi qiyindi, sal kuchli inson qilish kerak ekan deb o'yladim men. Lekin men uni o'rnida agar ashyo shartni bajarganimda men qancha qo'rqib ketganim bilmasdim. Qancha qo'rqib ketsam ham bor kuchim bilan shu maragacha yugurishga harakat qilib kelardim-da. U qiz unchalik harakat, astoydil harakat qilib yugurib kelmadi lekin. Men pistolet bilan urvardi. Shuni aytdi. Osos komandadagi. Shu vaziyatda nima bo'ldi? Yo'q, biz yugurib keldik. O'zi oxiri qolganda, sal chicha qolganda yuk ko'tarib kelyotgandik. Yuk ko'tarib kelib, keyin o'sha yukni tashidik. O'zi yuk ham juda og'ir ekan. Yugurib ko'tarib kelyotib. Yükti koyduk. Koşum gela uzun Cumagül Cumong kol taşa kol taşa adı yaptı. Yani uzun kol taşa adı şekilde de olun. Ben çeken koyup uzun halkam öldü. Çünkü yük ağırdı. Onun bile yugurup geliş ve şey kıyım oldu bizge. Kol taşa adı yaptı. Çünkü taşa mı yaptı ki? Yani, kol taşa adı. Kol taşa durup en de arkaya katlamasa o reski vuruldu. Orkası da arujası vardı. Arujası da koydu. Aruja bulan maydım ya dedi. Nana. Kim? Gel. Git baba. Oha Kurla. Keyin ay dedim. Keçirim sorab yotibdi mendan. Ketish kerak. Keçir, keçir de mendan keçirim sora. Ey, ket bor. Zadaniyni выполнять qil deb bu yerda qizlar baqiryapti. Keyin u keçir, keçir deb ketkizib yubordik zo'rida. Keyin unga balet kelgani ketdik. Men ham uncha ahamiyat bermadim. Keyin borib qonab ketibdi. Bunaqa bo'ldi, sen bunaqa qilding deb urushmasdim. Chunki u случайно bo'ldi. Ataylab qilmadi. Случайно bo'lgan narsa, u ham xohishi bilan, o'zining xohishi bilan qilmadi. Şunun için mi indemez idim? Menga balonni dumalatib borib, razborka avtomat qurolni nima qilish? O'zim xohlab tanladim o'sha narsa. Qolganlarga qanaqa vazifa berdim? Malohatga oziqa o'sha nimani amjomni kiyish va 400 metr yugurish berildi. Adolat bilan nima maftun esa o'zlari xohlab sandiq ko'taramiz deyishdi. Harakat qil! Medpunktdagilar yordam berdi. Rahmat aytamiz medpunktdagi akalarga ham yordami ancha tegdi. Sirozi kelib narsalar qilib, mayitlarimga narsalar surtib, obrabotka qilib, yaxshi qaradi. Medpunktdagi akalarimiz. Hali og'ridi, hozir normal. Unchalik og'rigani yo'q, lekin mayitim g'alat bo'lib qoldi. Stop. Şu sorun.
Malohatni o'rniga kuchliroq qiz bor edi. Maftuna degan qizimiz ham kuchli edi, u ham yugursa bo'lardi. Lekin Malohat chaqqonroq harakat qiladi, chaqqon hamma narsani eplay oladi va Maftuna opa menga yukni ko'tarishga yordam berdi. Birga kelishib harakat qildik. Biz adolat bilan yashil yukni ko'tardik. U qizda qandaydir nima desam ekan yuk ko'tarishga unchalik uni kuchini biz yaxshi deb o'ylamaganligimiz uchun adolat ekanamiz yukini ko'taramiz dedik. Shuning uchun unga yengilroq yaxshi yuguraman deganligi uchun o'sha shartni sen boshlaysan deb unga bergandik. Hamma narsani joyida bajardi, senga ishonamiz. Komanda senga ishonadi. Komanda ishonadi senga. Bo'l. Sen uddalaysan. Molodets. 830. To'xta, o'qar qolaman. Chek, chek. Sen bilan ko'rishmayman. Estafetada kim bo'ladi? Endi har bitta mashqda ham boshida va oxirida yaxshi bajaradigan bo'lish kerak. Ana shu Malohat boshida qop ketdi, ujuli komanda orqaga qolib ketdi. Biz adolat ikkalamiz mayli deb ikkinchi yashini ko'tarib bor kuchimiz bilan almashib bo'lsa ham yetib borishga harakat qildik. To'g'ri, men qilaman deb Malohat turib oldi dedi. O'zlari menga sen qurolni bilasan, men avtomat razburka-zburka qilib yurganman, sen qurolni bilasan deb o'zlari turg'izib qo'ydi, ham balonga bizning kuchimiz yetmaydi dedi. O'zlari o'sha narsani aytdi. O'zlari taklif berdi, chunki men endi ikkita ish qilishim kerak edi, ham balon dumalatib borishim kerak, ham Oldinroq kiyini bo'lganda Malohat, men Malohatga ishongandim, chaqqon qiz yugurayotganda yana ortga qaytarmasin yoki bizni vaqtimizdan minus qilib tashlamasin, jarima qo'ymasin degan maqsadda avtomatni remshugini chiqarishga yo'lda juda ham urindi, ko'p urindi, qattiq bo'lgani uchun ocholmadi. O'shaning uchun biz vaqtdan yutqazdik. Ayb o'zimizda ham deb o'ylayman, lekin odam ming buyoqdan eshitmasa ham o'ziga udobno kiyim tanlaydi-ku, masalan, tashqi tomondan kiyim bersa kiyib ketavermaysiz-ku, o'ziga moslashtirasiz-ku o'sha narsani. Ketma! 9-4. Jamoani kimdir orqaga tortdi deb o'ylamayman. Jamoada to'liq tushuncha berilmagani uchun yutqazib qo'ydik. Bizga estafetani olib borilayotganda to'liq tushuncha berilmagani uchun. Ya'ni o'sha agar yecha olmasang, qo'lingda ko'tarib ketaver degan topshiriq variantni aytmaganlari uchun ham. Chunki kelganimizdan keyin qo'lda ko'tarib ketaversa ham bo'ladi degan gapni u yugurib ketib bo'lgandan keyin aytdi. Sinantamiz o'shandan norozi bo'ldi. Biz yutkizib qo'ysak kerak deb ham o'ylagandim. Chunki ularda balon ko'targan ham Guli opa turdi. Guli opani ko'rgan bo'lsanglar, Baquvat opa bemalol bajarib qo'yadi deb biz sal qo'rqdik. Lekin omadimiz keldi, biz g'alaba qozondik, bundan juda ham xursand bo'ldik. Chunki bizda birdamlik bo'ldi, hamma bir-birini podjerska qildi, ular bir-birini podjerska qilmadi. Komanda uchun ishlamadi-da, ko'pchilik uchun. Agar Maftuna
qop ketgan taqdirda ham, sekin kelgan taqdirda ham, uje keyingi qizlarimiz, napiram, biz yuk tashiydigan, balon qiladigan, ana ajratadigan, pistolet ajratadigan uje 100% ishlashimiz kerak edi. Agar maftuna qop ketgan, maftuna shunday qildiki, biz 50% ishladik, 100% ishlamadik. To есть kuchimizni 100% ishlatmadik. Maftuna sabab biz yutib ketdik deb o'ylayman. Chunki bu yerda maftuna bizga ancha rastayanya qop ketdi soperniklar maftunadan. Shuning uchun biz osongina yutib oldik. 100% vikladovatsa qilmadik qolganlar. Ularda ko'proq kuchli baquvvat qizlar edi. Bu mashg'imiz tezlikka, ilk kuchga bo'lgan mashg' bo'lganligi uchun o'sha balonni yetalash, yuk bilan yugurishda ham bizga nisbatan ularda kuch ko'proq edi, tan olish kerak. To'g'ri qo'rqib turgandim, yuta olamizmi deb, lekin Maftuna yaxshi oxirigacha harakat qilib jamoani o'ylaganligi uchun ma'lum bir miqdorda o'tib ketib, yutishimizga katta imkon yaratib berdi. Men taqish kerak deb yana yo'lda to'xtab meni qaytaradi dedim-da. Hech qancha farq qilmadi. 25 sekund. Texnik nosozligi yana qanday desam, maloqot sal oyog'ini nima deydi? Kengroq qilib baylab olgan ekan, yechilib ketibdi. O'shaning hisobiga yugura olmadi ham, avtomatni unga osishni tushuntirilmagan ekan bizga. Narga qizimiz esa o'zi bilib turib, Maxsun ismli qizimiz nar guruhda o'zi bilib mamdaqasiga ilib olgan ekan, o'ziga udobna qilib, maloqot bunday ko'tarib olgan ekan, o'shanda qiynalib quroli tushib ketib, qurolga tushmaslik kerak-ku. O'sha tushib ketmoqchi, o'shani ushlashga qiynalganda maloqat. Ham oyog'ini to'g'iladi bir yoqda, ham qurol dushlab yugurdi. Hadi şimdi. Muhimi yapıladı. Tormisam. Ana onu tak degenge meni mehatna da aytta toqta tardi. Ayog'ingni men yechib, sat ketorish kerak edi. Yerdilib ketibdi. Yerdilib ketibdi. Bir 5 ta 5 ta çok tushadi endi. Yo, çok tushmadi. Ah! Yuzimda shiram qolami? O'pkalasa, o'pkalasin ma'ni. Bu proyektda menga yoqmagan umuman chiqisha olmagan qizlar Banu, Malohat, Gulnoz. O'shalar bilan hech ham chiqisha olmadim. Finalga faqat nimaga jumongni loyiq deb bilaman. U chunki shuncha harakat qilyapti, bizdan ko'ra kuchliroq. Juda ham u chiqishi kerak. Boshqa hech qaysi loyiq kelmaydi, chunki qolganlar hammasi piyarchi. U umuman kelgandan beri bizda hammamiz kosmetika ishlatdik, u umuman ishlatgani yo'q. Umuman telefonga qiziqqan yo'q, bizda telefonga qiziqdik. U biz ovqatga o'rganolmadik, unga farqi yo'q edi ovqatga ham. Hammasiga ko'nikib oldi, u loyiq deb bilaman. Agar o'rniga boshqa bo'lsa, men Milliy gvardiya anonistan bor-ku. Boshlig'idan shunaqangi xafa bo'laman, boshlig'i ariza bilan chiqaman. Boshqasi loyiq kelmaydi, agar boshqasini olsa. Aniq tanish bilib ketgan bo'ladi u yerda. Faqat jumong loyiq unga. Jumong chiqishi kerak oxirigacha. Nasıl anlamayız? Kötü mü? Yok, ben de.
Men bilmadim endi qizlar nimaga tayanib bu fikrni bildirdi. Shtobi men bu narsalardan o'tganman. Agar PR qilish niyatida kelgan bo'lsam ham, Instagramga podpischi ko'paytirish maqsadida kelgan bo'lsam ham, Instagramda podpischiga 1000dan oshiq. Maftunaga hech qanday fikr bildirish istamayman. Shahnoza chiqib ketishiga fikrim jamoada boshqa qiz chiqib ketishi mumkin edi, lekin u bu ularning tanlovi. Shahnoza hozirgi paytda bizga eng katta berayotgan yordami bu motivatsiya berib, kayfiyat ulashganligi. Nimadir bo'lsa Urazim aytdi, bemalol boraver deb hazil qilib, boshqa qilib jamoani, askar qizlarni kayfiyatini ko'tarib yurgani. Bu bitta plus tarafi edi. Biz yetdik hissiyotlarga berilib ketdim uzr. Shahnozaning o'rniga kimdir chiqib ketadi deya olmasdim, chunki hammasini o'zini qaysidir jihatdan yuqori tarafi bor. Misol uchun aytaylik, Maftuna bilan Gulnozani qaysidir tarafda silovoy kuchi yaxshi. Aytaylik, Malohatni yugurishi nimani bo'lsa, adolatni bo'lsa, o'ziga bera oladigan motivatsiyasi yaxshi psixologik tarafdan. Nariga guruhdan Maftuna degan qizimiz bor. Hamma uni oxirgi loyiq deb aytib, men ham to'g'ri loyiq. Shu agar o'sha Milliy gvardiya xodimi bo'lsa, turmushga chiqishga imkon paydo bo'ladi. Chunki yoshi juda ham katta bizdan. Talabgor ko'payadi agar Milliy gvardiya. Chunki hamma hozirda qizlarning oyligiga qarab kelin qilyapti. Shu bittasi PR uchun kelgan, bittasi kuchi yo'q bo'lsa-da man deydi. Hech qachon aybini tan olmaydi Gulnoz. Hech qachon faqat o'zini birinchi o'ringa qo'yadi. Lekin birinchi o'ringa loyiq bo'lmasa ham, birinchi o'ringa u tayyor, jismoniy tarafdan tayyor bo'lmasa, man deya biradi. O'tgan sonni aytdim. Agar meni chiqarmoqchi bo'lsa, men sirozi rol o'ynayman, yotib olaman, mazam qochadi. Afsus, bilgi ertalab shuni mashg'ulotdan ozgina oldin hal bo'ldi-da, agar sal oldiroq hal bo'lganda u boshlar edi, men biror narsa qilar edim. Ulgurmay qoldim-da u narsaga. Shu uchun o'xshamay qoldi. Biroq turdimda o'zi safda turgan payt sekingina ko'zimni yumib shundan keyin to'g'raymi dedim-da yana. Qarasam, men qattiq tushamanmi dedim-da, ki mayli, taqdirga tan bera qoldim-da, bo'lmasam kusha yotib olar edim o'sha choyimda. Keyin tag aniq meni chiqarish olmasa edi-da, mayli dedim keyin, bo'ldim. Yutdik! Uchinchi mavsum o'z nihoyasiga yetishiga ozgina qoldi. Men jamoamda finalga chiqishiga ishonaman. Men jamoamni albatta Maftun o'tadi deb o'ylayman. Maftunga o'zim ishonaman. Maftun oxirgacha borishni kutaman. Va endigi xudo xolasa bo'ladigan 4-chi mavsum qizlarga aytaman, bu yerdagi bo'layotgan jarayonlar hammasi haqqoniy, o'ta qiyin, astoydil harakat qilib, o'ziga ishongan, jismoniy tayyorgarligi kuchli, hech qanaqa PR uchun emas, haqiqatdan gvardiya xodimasi bo'laman degan orzuda yurgan qizlar qatnashishni so'rar edim. O'tgan sonda qolaman deb shuncha aytdim. Qanday bo'lmasin deb, lekin birinchi raqam ketib qoldi, birinchi imkoniyatim yo'qoldi. Hushimdan ketib qololmadim, o'zim nima rol o'ynay olmay qoldim, ulgurmadim chunki. Ikkinchisi, uje shuncha harakat qilyapman, u deyapman ham, bu deyapman ham o'xshamay qoldi. Keyin oxiri ham o'tdi, o'zim tan berayin, anamay chiqqay dedim. Chesna! Ruh, safran! Men olardan ishonchim
bir gün emez bir gün gelip elbette aklımın atanımı, akamımın apamı münasip kız olamam ben. Ben onları katta yaş görmem bırak. Şu vakitte dedim onları açmadım. Aka apa ben sizlerde yaş görmem, hemenizde yaş görmem. Eğer sizlerden kumunuzda katı değil, katı söylemem olsam beni keçirin. Oldu. Dadam bilan ayam judayam ishonganda, judayam dadam menga ishonib jo'natgandi bu yoqqa. Lekin ishonchini oqlay olmadim. O judayam yomon vaziyatdamanda. To'g'ri dadam bilan gaplashdim, aytdim, dadam xafa emasman deyapti-yu. Baribir qanaqadir boshqacha bo'lib qoldim-da. Hozir xafa emasman degani bilan borganimdan keyin qanday dadam yuziga qarayman shuni o'ylayman. Faqat umuman vijdonim judayam qiynalyapti hozir. Qanday boraman, qanday dadam yuziga qarayman degan narsa o'tyapti. Judayam ishongan, ishonchini oqlay olmay qoldim. Dadajon kechiring meni iltimos sizdan. Aka 4-chi marta yana kasting bo'lsa yana kelaman. Bunda aniq siz uchun oxirigacha qanday bo'lmasa kurashaman. Fakat bu sefer hafif babayın iltimos söyleyemem sizden. Judayam yamak oldu, koldu. Yamak... Judayam işte onun kinal yaptı hazır beni. Okulamın dağındım çıkıp gelişti, okul gece boru ben de gel. Ayağımla kapışı olmadı.